มาคาดกันนะโอ้นมนาตระมานุคิดกันเอาป้ามาโอ้ว่าจะเนี่ยชิตหอลีมาซิงเกิลจอนบอร์มาซาโอ้ไปยากชิมาซึมายากชิสังเกตยากชิมันอาจจะเนี่ยชิตหอลีมาคาดกันนะฮอลล์อาฮอลล์อะไรงี้ยากชิมันดิลมารอดจอนอิลมารอดจอนจีนลาร์บอุชาลาลดาว่าจะเนี่ยคืนเดียชิตหอลีมามาQariyalar uyi. Afsuski bu tushuncha o'zbek xalqiga begona emas. Kimdir ota-onasini, yaqinlarini bu yerga tashlab ketadi. Ushbu holatlar nima uchun ro'y beryapti? Nima sababdan odamlar bir-biriga bemehr bo'lib bormoqda? Ijodiy jamoamiz o'ksingan qalblarga biroz malham bo'lish maqsadida qariyalar uyiga tashrif buyurdik. Qismat egalari bilan suhbatlashdik. Gulixon aya Irisova. Bu olamga yig'lab kelib hamon ko'z yoshi davom etayotgan ayol. U dunyoga keldi-yu, otasiz degan tamg'a bosildi. Men qistiq bo'lganim uchun ona otam ajrab ketishgan. Biz buvamnikida, enamnikida katta bo'lganmiz. Onam tirikligida onam bilan birga yashaganman, turmushga chiqmaganman. Farzandim yo'q. Turmushga chiqsam mumkin bas deyishga menda tug'ma inva nogiron bo'lganman 7 oylik tug'ilganim uchun men tug'ma nogiron bo'lganman. O'shuning uchun doktorlar ichki a'zolari hammasi bir tarafda o'rnashgan. Mumkin bas deyishgan. O'shaning uchun o'zim yetimlikdan katta bo'lganimdan keyin turmushga chiqib bir hafta farzand dunyoga kelsa u ham yetim bo'lmasin deb chiqmaganman. Onam bilan yaxshi yashaganmiz. Yosh edi, dadil edi. Afsuski farzand atamasi u uchun armonga aylangandi. Opalarining farzandlariga mehr berdi, ularni katta qildi, hattoki jiyanlari uni onajon deb ham chaqirardilar. Jiyanlarim rosa yaxshi bo'lgan. Kichkinaliklarida doimi bog'chaga borishmagan. Bu biz 3 ta opa-uka 3 ta smenada ishlaganmiz kombinatda. Ular ketsa ishga men bilan onam bilan qolar edi jiyanlarim. Endi hamma yoqqa yetalab yurganman. Birga o'ynaganmiz, bog'larga borganmiz, zooparklarga. Kunlari, tushlari, oziq-ovqatlari biznikida bo'lishgan. Endi ular domda turishar edi, ishdan kelib. Opamlar tashab ketsa, pochamlar olib chiqib ketardi. Pochamlar tashab ketsa, opamlar olib chiqib ketardi ishdan kelib. Yaxshi yashaganmiz kichkinaliklarida. Doim endi bizniki katta hovli bo'lgani uchun İki topamı bolları, sakız tacıyanı, biz iki de turuşarıdı. Kısapta yotkanı, domge kirp geçerdi, holos. Geç geçe, biz iki de buluşarıdı. Dolcuzda bu gendeki mehris çiyadı, yakış görez. Hola hola, ona ona da yapışıp duruşkenden gibi. Şimdi katta buluştu, hamasi iyiliği cöyliği buluştu, baktlarını bilsin. Ben hiç kaysını size yamalı itilemeyim ben. Hammasi ro'zg'orli, uyli, joyli, omadlarini Allohim bersin. Faqat eng hammasini ichida ko'p yaxshi ko'radiganim onash, onam, ikkinchi onam degan katta pami katta o'g'lidan ozgina ichim og'ridi. Chunki xotinining tili o'tkirroq edi, to'g'ri tushunaman. Xotinining tili o'tkirroq, meniki, meniki deydigan odati bor edi. Birorta qarindosh urug'dikida to'y bo'lsa, meni hamma bolam bilan uyga qoldirishar edi. Jiyanlaringni qarab turasan, opamlar olib ketishar edi, kattalarni. Men kichkinaligimcha jiyanlar bilan uyda qolardim. Biz yaxshi uch topaga inag'idik. Topganimni katta opamga xashlaganman. Kichkina opam xo'jayini boruchi. O'zi bilgan ro'zg'orini, pochcham yaxshi, tilla odam. Hali ham kichkina opamni bolalari hammasi biri qo'y, biri qo'y. Kemada deganda 3 kunda kelib turishadi ko'rganim meni. Gulixon opaning onasi vafot etdi. Asli qora harflar bilan yoziladigan voqeiliklar mana shundan so'ng boshlandi.
onamdan keyin yashab turgan hovlimni sotishdi. Kattapam sotdi farzandlarimni. Onam uni 3ta o'g'li bor. Kattapam egalik qiladi hovlimga. Sen baribir ham kichkina farzandsan, qiz bolasan, katta hovlini eplolmaysan, o'zing yolg'iz deydi. Oradan 8 yil o'tgandan keyin hovlini sotishdi. Men katta o'g'lim bilan yashaysan. Chekni bitirsa yangi hovlida katta o'g'lim bilan yashaysan dedi. Yangi chek hovlini puliga bitgandan keyin 55 bin kelindikida yashadim. Jiya katta jiyanimnikida. Katta jiyanim taksislik qiladi. Ertalabdan kechgacha ishda bo'ladi. Ishdan charchab kelgandan keyin xotini manda deyapti, manda deyapti deyish qiyin. Rulda bo'ladi, kechgacha siqiladi. Mani deb ikkita farzand bilan urush talash bo'lib ajrab ketmasin deb. Bitta og'ir botgan gapi. Bir yashar qizchasi bor edi. Endi katta o'g'li opam bilan turar edi. Yiqilib tushdi. Men de olayotsam, kelib qizini qo'limdan olayotgan joyimda qizini tepvordi qo'limdan. Nimaga uni qildingiz? Mama desam, mustaqil turishni o'rgansin. Qariganda bir o'lakida xor bo'lib ko'rpa ko'tarib yurmasin dedi. Sekin qizini qo'yib qo'yib divanga borib o'tirsam, roparamda murdadek o'tirmay, otam qilib bergan hovlida bemalol yasholmayman dedi. U hovli aksincha mana onamdan qolgan hovlini puliga bitgan uy edi. O'sha kuni men kvartiraga chiqib ketdim. Bir vaqtlar bolam deganlari undan osonlikcha voz kechdilar. Taxirli so'zlar esa Gulixon ayani ichini tirnardi. Ko'z yoshlari bilan ko'chaga intildi. Ortiq yashab bo'lmaydi. Aya yoshi ulg'ayganida, beli egilganida yaqinlardan ajraldi. Mochina xola degan kampirnikida billa turdim. Uni bolalari Rossiya dedi. U kampir o'zi yolg'iz turar edi. Kichkina opamning bolalari o'sha kuni yog'oqtarib topib borishdi. Mani oborgan odamga aytga hech kimga aytmaylar qayerga ketganimni. Alam kichli bo'lgan uchun. Desam oborgan odamni katta o'g'li ushab majburlab meni o'sha kuni qayerga bu ko'cha borganimni topib borib olib ketaman dedi. Ikki xonali ikkita yosh bolasi bor. Kelindikida turish qiyin. Men o'zim alohida xonada yashab o'rganganman yoshligimdan. Yo'qsizlar deyam bezovta qilmay qishdi kunida 25 yanvar men mana shu yerda mana mashi kampir o'zi yolg'iz turar ekan, topib keldim. Shu kampir bilan billa mana bu kampirda 3 xona, menga sirasi 2 xonasini bo'shatib berdi, alohida edi. Shu yerda yashayman dedim. Sam keyin kichkina opamni o'g'li dediki, uyim bitsa, xola, men o'zim bilan yashaysiz, olib ketaman dedi. Orada pandemiyalar bo'ldi, ishlar to'xtadi, boshqa bo'ldi. Ularni ham boshiga ancha og'ir ishlar tushib qoldi. Uyi to'xtalib qoldi. 6 yil o'sha kampirnikida ona boladaqa yashadik. Hali ham telefon qilib gaplashib shaharga tushsam, xola men shaharga keldim, aqa bora olmayman, keling desam yetib kelib gaplashib juda yaxshi kampir. Dunyo turgungacha tursin. O'zini farzandidek qabul qilib o'sha kampirmini 6 yil birga yashadim men. Alohida turgan bo'lsam 6 yil o'zim hech qachon yolg'iz qolmadim, yolg'iz his qilmadim. Chunki yaxshi odamlarni atrofida bo'ldim. Kvartiraga chiqib ketgan taqdirimda ham Jamila opa, Fatima opa, Tojapalar bor edi mahallada. O'zimiz bilan ishlagan kombinatda, o'zimiz bilan birga maktabda o'qigan inobatxonlar hammasi o'sha mahallada, o'sha Mochina xolanikida kvartira turdim. Hech qachon o'zimni yolg'iz his qilmadim. Men yolg'iz men kvartirada yashayapman demadim. Eng yaxshi ko'rgan farzandim deganlar. Qo'limda pulim qolmaganda haydab chiqarib qo'yishdi. Ana shu alam haligacha ketmayapti. Men 20 yil kombinatda ishlagan bo'lsam, ana shu topganimni onamni qo'liga berganman. Endi oldin shunaqa edi. Ona rahmat chaqsarlar edi. Kombinat to'xtagandan keyin bozor qildim. Endi mahallalarda narsa
Ayta chuyda tirikchilik uchun baribir ham qimmatlaysiz. Mehnatda aybi yo'q. Mehnatda aybi yo'q, halol mehnat qilib. O'shanda ham topganimni opam bilan, bolalarim bilan baham ko'rib umrim o'tdi. Xo'li sotilgandan keyin bir xona olib beramiz deyishdi. Olib berishmadi. Katta o'g'limnikida yashaysan deyishdi. Faqat pulim qolmaganda hech kimga kerak emasligimni bildim. Yani sog'lig'im ham yo'qoldi. Bitta pensiyani yetkazishim qiyin bo'ldi. Ham kvartira to'lab, ham tirikchilik, ham dori-darmon, boshqalarga yetkazishim qiyin bo'lib qoldi. Aya vaqtincha yashab turgan uyining ijara pullarini to'lay olmadi. Aniqroq qilib aytganda biroz qiynaldi. Shu sababli hokim yordamchisidan ko'mak so'radi. Gulixon aya qariyalar uyida qo'nim topishni maqsad qilgandi. Pensiyaga kelganimda endi nafaqamga o'zimizni mahallaga damkomxonamizdan olar edi. Damkomimiz Bahrom aka. Mana shu ayolimiz yolg'iz yashaydi, farzandlari yo'q, kvartirada yashaydi. Shunga yordam berishimiz kerak dedi. Hokim yordamchisi hozir shtat mahallalarda ishlayapti. Xola dedi. Bir xonalilar qurilmayapti hozir. Pensiya oz ekan, imtiyozli uylar sizga mumkin bas ekan dedi. Hazirlar aralash. Qariyalar uydan bitta kalavat mumkinmi? Deb so'rasam, xola, siz hozir aqa bormi? Yoshsiz-ku dedi. Yoshmaganimdan qiynaldim-da hayotda desa. Telefon qilib, ertaga ijtimoiy tibbiy muassasadagi boshqalarga uchrayiz dedi. Aqa kelsam Latofatxon. Familiyasini bilmayman, Latofatxon deb tanishtirgan. Dunyo turgungacha tursin. Bir ham shirin so'z, bir ham yaxshi ayol aka. Yaxshi gapirib, endi so'roq savol, shunaqa gaplashdik. Mana shunaqa bo'lyaptisa, men dokumentlarimni to'g'rilab shaqa keldim. Kelib kelmasimdan oldin borib ko'rib keling xola, sharoitlar bilan tanishib keling, balki sizga yoqmasdir. Siz ko'chada endi yashagan odamsiz. Dedi, yo'q, ko'rmasdan boraman. Nimagadir ashaqa borgim kelyapti. O'zim ichimdan kegim kelib qolgandi-da buqa. Opamga telefon qilib, "Opa, men jiyanlar usoxonasini bosmayman deganman. Dilshotimikidan chiqib ketyapti. Majbur qilishmasin, menga yoqdi bedi. Men uchun sanatoriyaga o'xshayapti, yoqdi. Kelganimga 2 kun bo'lgan. Yoqyapti bedi opa. Bola sizniki, yig'ishtirib olinglar bolalaringiz. Men befarzandman, o'zimga o'xshagan odamlarning orasiga keldim. Chetda yashayman." Endi opam ancha og'ridi. Baribir ham ichiga soldi. Musulmonchilikka to'g'ri kelmasdi. Xafa bo'lishdi. Yo'q, sog'lig'imni ancha o'zimga kelib qoldim betta. Davleniyalarim tushdiman. 180, 200 davleniyada yuradigan bo'lib qoldim. O'zimni yaxshi tutib, davleniyalarim hammasi 10 daga kelib yaxshi bo'lib qolgan. Hozir opam ham ko'yni tinch. Qatta sog' bo'lsang yurardim. Xudoga shukr, ko'rmagan joylarimni ko'rib keldim. Xorazmga borib ziyoratlar qilib keldik. Mana kecha Namanganga borib ziyorat qilib o'ynab, aynalib keldik. Titrab turgan mana bu barglar Gulixon ayaning qalbiga o'xshaydi. U sarg'aygan va e'tiborni xohlaydi. Kechirishni unutgan, kechagi voqealiklarni tahlil qiladi. Kerakli damlarni sog'inadi. O'zim qilib topgan mehnatim orqali topgan boyligimni faqat o'zim uchun saqlagan bo'lar edim. Baribir bir xilgi odam qo'lingizga qarar ekanda. Ali, nima deydi? Sizdan o'nib tursa, bir yonida otasini yo'qligini bildirmay turib tursa, onam onamdir ekan.
qo'l yuzda qolmaganda tashlab ketadigan bo'lsa, men topgan tinimni birovga bermagan bo'lar edim. O'zim uchun saqlagan bo'lar edim. Bu mana birga yashagan kunlarimni sog'inaman. Bir kim bitta qo'shnimiz dediki, bizda qurilish ketyapti uyimizda. Ha, va yo'q ochiq edi. Endi buvim qari de yetalab yurar edim. Qo'rqmayapsan, bitta o'zing qolyapsan. Ha, va yo'q ochiq, chekka qo'llaring deydi. Jo'di yo'q, buvim bor-ku deb-pa. Men de qarasam, endi buvim men yetalab yuribman. Hali choyiga, suviga, boshqa joyiga yetalab yuribman. Men onam bilan yaxshi yashaganman. Lekin peshan ekan. Mayli, hayot ekan. Yana bir taqdir haqida so'zlamoqchimiz. Jamila aya Sherova o'zining yoshlik damlarini esga oladi. Bilimga chanqoq, orzular osmon, yosh Jamila Toshkent viloyatida istiqomat qilgan. Men Toshkentda Buka viloyatini Alhajar degan qishloqdaman. 10 sinfda o'sha yerda o'qiganman. Keyin Toshkentga o'qishga kirmoqchi bo'lib, 1 yil yiqildim imtihondan. Keyingi yili zavochniy bo'lardi bu vaqtda qishda. Imtihon nima dokument topshirishga borib qaytib kelayotganimda avtobusda avariya bo'ldim. Shu avtobusda avariya bo'lib umurtqa bo'yin umurtqa suyagim sinib qo'l oyog'im ishlamay qolgan. U yerda yillab yotdim Toshkentda Respublikanskiy neurologik bolnitsada yotganman. Qo'l oyog'im ishlamasdan keyin shu 1 yilda yotdim. Qo'l oyog'im umuman harakatsiz edi. Keyin uydagilar olib borib, qishloqda ota-onam tabiblarga olib borishgan. Tabiblarga olib borishib, shu tabiblarni dorisini ichib, men o'tiradigan bo'lib qoldim. O'tira olmasdim, faqat tepaga qarab yotardim. Shu keyin sekin-sekin nima menga turnik qilib berishganida qo'l bilan ushlab yuradigan shu turnikda ushlab yuradigan bo'ldim. Keyin dugonalarim kelardi, asta-asta har kuni kechqurun yurg'izishardi qo'limdan ushlab yuradigan holatga yetib qoluvdim. Keyin shunaqa qilib yurib bir 4-5 yil vaqt o'tib qoldi oradan. O'rtoqlarim turmushga chiqib ketishdi. Keyin nima zam qishloq joyda gaz bo'lmaydi, sovuq, nima shamollab qolib, boyaga yurishlarim orqaga ketaverdi-da. Ota-onam 25 yil qarashdi. Birinchi otam olamdan o'tdilar. Otam urush vatan qatnashida urush qatnashdi. Onam uy bekalari. Keyin onam o'tib qoldi. Shundan keyin aka-opalarim yana 4-5 yil qarashdi ular ham. Ota-onasi vafotidan so'ng Jamilaning hamma orzulari ham ular bilan ketgandi. Maqsad qilishdan ham to'xtagandi. Vaqtlar o'tib u o'zini ancha o'nglab oldi, ammo harakatida baribir nuqsonlari yo'q emasdi. Bir kun og'ir bir so'zga quloqi chalindi. To'g'risini aytsam, men baqa kelishimga mandaga bildirishmasdan dokument to'g'rilashgan. Bitta katta kelinoyim kichigi yaxshi edi. Shunaqa qilishgan. Hamma dokument to'g'rilab, keyin yuring sizni aylantirib kelamiz deb, mani birinchi o'zimizni Ohangarondagi, Toshkentdagi Ohangarondagi qariyalar uyiga olib borishganda, shunda bilganman rosa xafa bo'lib, bir haftagina yashaganman o'sha yerda. Keyin jiyanlarim bilib qolib, o'sha yerga olib ketib tashlaganlarini. Telefon qilib chaqirganman, bilib qolib kelib olib ketib qolishgan. Jiyanlarimnikida yashadim, opamnikida yashadim. Qarasam baribir qishloqda sharoitda baribir qiyin. Qishda sovuq, sharoit yo'q. Kirlarimni quritish kerak, mana tez-tez nima qilib turish kerak. Shunga keyin o'zim rozi bo'lganman.
Keyin o'sha katta jiyanim surishtirib nima xola mana shu yerda eng yaxshi nima sharoit yaxshi ekan deb keyin olib kelishdirgan o'zimni roziligim bilan olib kelishgan. Haqiqatan kelsam sharoit zo'r. Lekin tez-tez kim xabar olib turishadi. Tez-tez juda tez kelishadi. Masala endi hozir olib ketaman desam ham bormayman. Bitti sharoit juda yaxshi. Yenagalarim yaxshi. Direktorimiz yaxshi. Hamma sharoitlarimizni qilib berishgan. Oilasi va yaqinlaridan uzoqroqqa ketishni istagan Jamila aya davonlar oshishni istadi. U Farg'ona viloyat keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslar uchun internet uyini tanladi va yo'lga otlandi. Yo'l davomida o'zi bilan suhbatlashar ekan, hech qachon yo'l tugamasligini yaratgandan so'rardi. Voy, kelyapmiz, ano nima davondan o'tib kelyapmiz. Shu qariyalar uyiga yaqinlashmasa-da mashina yuraversa, hech ham yaqinlashmasa deb shunaqa qo'rquv bilan kelganman. Keyin keldik, qabul qilib olishdi, kechqurun kelganmiz. Kirib xonalarni ko'rsak, xonalar toza, ozoda, yaxshi, issiq. Enagalar, direktorimiz o'shanda G'oziyev Tohir aka degan inson edi, yaxshi inson edi, o'sha odam qabul qilib olgan. Keyin juda tez kirishib ketganman. Yana bitta narsani aytsam bo'laveradimi? Kelganimda endi mabatga qanday chidayman? Uydan chiqmagan odam, nima qishloqdan kelganimda rosa o'rganishim qiyin bo'ladi. Qandoq chidayman ekan desam, har kuni tushimda yotdim, ertalabgacha ota-onam yonimda bo'ldi 40 kun o'rgangunimcha. Ketishmaydi, ko'zimni yumaman, tushimga kirishadi ertalabgacha-da. Men bilan birga bo'lishadi. Shu menga kuch berardi-da qanaqadir. Keyin shunday qilib o'rgandim, ularni hozir tushimda juda kam ko'raman. O'sha kunlari 40 kungacha tushimga kirib chiqib o'rganganimgacha yonimda bo'lishdi-da ota-onam. Shunaqa bo'lgan. Hammasi hayotda qiynalgan odamlar battagida. Farzandlari bo'lib turib, 4-5 ta farzandlari bo'lib turib shu yerda yotishibdi. O'shalarga qarab ham aytishadi-ku, birni ko'rib fikr qil, birni ko'rib shukr qil deb. Shu farzandlarim bo'lib shu yerda yotishibdi-ku, men nimaga xafa bo'laman deb nima qilardim. Ammo Jamila ayani akalari juda yaxshi ko'radi. Vaqti bilan xabar olib turadilar, lekin bu uchrashuvlar avvalgi mehrlarni o'rnini bosa olmaydi. Akalarim meni qayta tabib desa, qayta doktor desa, hattoki samolyotda Ukrainani, Dnipropetrovskini, qaysidir bir chekka Polsha bilan chegaradoshi bitta qishlog'ida Kasyan degan siniqchi chiqqan edi. Anshaxlargacha olib borishgan. Qayta nima bo'lsa olib borishgan. Qayta tabib chiqadimi, doktor chiqadimi, obro'lmagan, ko'rsatmagan joylari qolmagan. Men ulardan xafa bo'lishga haqqim yo'q-da, tashab qo'yishga yo'q. Qayerda nima eshitsa, bilishsa, shunaqa chiqibdi deb ovorishardi. Lekin akalarim mehribon, telefon qilib turishadi, kelib turishadi, har tug'ilgan kunimda kelishadi. Har juma nima yuborishadi. Akalarim mehribon. Hech bo'lmasa qo'ling ishlaganda o'zim qarardim deyishardi akamlar. Jamila aya chuqur o'yga toladi. Hammasi yaratganning himmati. Men baxtliman deb aytadi biz bilan suhbatda. Ammo sog'inganlarini yashira olmaydi. Rosti bu sog'inchlarni ko'z yoshi bilan esga oladi. Sog'inaman juda ko'p narsani. O'sha o'qib yurgan maktabdoshlarimni sog'inaman. O'sha o'zimizni oldingi oilamizni sog'inaman. Hammamiz birga yashagan. Shu sog'lom yurgan davrimni ko'proq sog'inaman-da. Qishlog'imni sog'inaman. Shu oilamni.
Qahramonlarimizning taqdiri bilan tanishganlar, ota-onasi hayot bo'lgan, qolaversa farzand ham tarbiyalayotgan barcha yurtdoshlarimiz uchun foydali bo'ladi. Agar bu mavzu sizga taalluqli emasdek tuyulgan bo'lsa, siz ota-onangizga hamma sharoitni muhayyo qilib qo'yganman deb hisoblasangiz, unda siz uchun xursandmiz. Faqat bir narsani aytishni istardik. Inson keksayganida mehrga muhtojligi ortadi. Mehr ko'rsatish esa chiroyli uy qurib berish, eng yaxshi yeguliklar va kiyimlarni olib berishdan iborat emas. Eng asosiysi ota-onalarimizga ko'proq vaqt ajratishga, ular bilan samimiy va dildan suhbatlashishga intilishdir.